Mamlakatimizda ta'lim tizimini yangilash va uni xalqaro standartlarga moslashtirish borasida katta qadamlar tashlanmoqda. 2020-2021 o'quv yilidan boshlab yurtimizda xalqaro standart tasniflagichi darajalar bilan uyg'unlashgan yangi ta'lim tizimi joriy etildi. Ushbu islohotlar natijasida 2020-2021 o'quv yilida Amudaryo tumanida tashkil qilingan 2-chi sonli kasb-hunar maktabida ham o'quvchilarga zamon talablari asosida bilim berilib, kasb-hunar sirlari puxta o'rgatilmoqdalar. Maktabda 2021-2022 o'quv yilida 7 yo'nalish, 2022-2023 o'quv yilida esa 9 yo'nalish bo'yicha xalqaro standartlarga mos mutaxassislar tayyorlanib, ular bugungi kunda xalq xo'jaligining turli sohalarida faoliyat yuritmoqda. Aksariyat bitiruvchi yoshlar tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqda. Kelgusi 2024-2025 o'quv yilida kasb-hunar maktabiga 8 yo'nalish bo'yicha jami 208 nafar o'quvchilarni qabul qilish rejalashtirilmoqda. Qabul mavsumi boshlangach, avtomobil dvigatellarini tashxislash va ta'mirlash, avtomobil shassisiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash ustasi, kompyuter grafikasi va dizayn operatori, payvandlovchi, tikuvchi, oshpaz, qandolatchi, maishiy texnika jihozlarini ta'mirlash hamda oqova suv va suv ta'minoti tizimlaridan foydalanish va montaj qilish ustasi kabi kasblarni egallashni istagan yoshlar ushbu ta'lim maskaniga hujjat topshirishlari mumkin bo'ladi. Qabul oldidan bo'lg'usi o'quvchilar va ularning ota-onalarini kasb-hunar maktabi faoliyati bilan yaqindan tanishtirish maqsadida 15 may kuni ochiq eshiklar kuni tadbiri va kasblar festivali o'tkazildi. Tadbir avvalda kasb-hunar maktabi ma'muriyati mas'ullari yig'ilganlarga mavjud yo'nalishlar haqida ma'lumotlar berdi. So'ngra har bir yo'nalish bo'yicha tahsil olayotgan o'quvchilarning chiqishlarini namoyish qilinib, ishtirokchilar ularning kasb-hunarni qanchalik puxta egallaganiga guvoh bo'ldilar. Mana bugun bizlar Amudaryo tumani 2-sinf kasb-hunar maktabida 8 yo'nalish bo'yicha kasblar festivali o'tkazilmoqda. Hozirgi vaqtda bizlarda yaratilgan imkoniyatlar juda ham yaxshi, zo'r. Hozirgi yoshlarimizga juda ham yaxshi imkoniyatlar yaratilmoqda. Bundan tashqari men o'zim avtomobil yo'nalishi bo'yicha masterman. Shu yerda bog'lagi o'quv amaliyotidan darslarni olib boraman. Hozirda guruhimizda 25 bola mavjud. Shularga o'quv amaliyotlarini shu motorlarni qismlarga ajratish va yig'ish, ularga texnik xizmat ko'rsatish qanday bo'ladi, shular bo'yicha bilim ko'nikmalarini berib bormoqdamiz hozirgi paytda. Hozirgi vaqtda bizning maktabimizda shunga o'xshash yo'nalishlar bo'yicha barcha sharoitlar, imkoniyatlar yaratilgan. Yoshlarga iltimosim shundayki, bu imkoniyatlardan oqilona foydalanishni so'rab qolaman. Aytish joizki, o'tgan 2022-2023 o'quv yilida kasb-hunar maktabini 201 nafar o'quvchilar tamomlab, ularning 86 nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirdi. Bitiruvchi o'quvchilarning 56 nafari esa o'z mutaxassisliklari bo'yicha ishga joylashgan. Bundan tashqari 89 nafar bitiruvchi tadbirkorlik yo'nalishida o'z faoliyatini boshlashdi. Joriy yilda maktabni tamomlayotgan o'quvchilar ham mehnat bozorida o'z o'rinlarini topib, malakali kasb egasi sifatida xalqimizga xizmat qilishni o'z oldlariga maqsad qilib qo'yishgan. Bitiruvchilarga havas qilib, mazkur ta'lim dargohiga o'qishga kirishni niyat qilgan yigit-qizlar ta'lim muassasasidagi shart-sharoit, ta'lim-tarbiya jarayoni bilan yaqindan tanishdilar. Tadbir davomida kasb-hunar maktabi o'quvchilari tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar va raqslar, ochiq eshiklar kuni tadbiri va kasblar festivalini haqiqiy bayramga aylantirdi. Men Battabay Bomida. Hozirda insonli kasb-hunar maktabining 2-chi kurs talabasiman. Bizga 2-chi sonli kasb-hunar maktabida Sulton va Gulchehra ustoz tikuvchilikning barcha sir-asrorlarini o'rgatmoqda. Men kelajakda o'zimning shaxsiy tikuvchilik korxonamni ochib, barcha yoshlarni ish bilan ta'minlamoqchiman. Chindan ham kasb va hunar insonning hayotida muhim o'rin tutadi. U nafaqat moddiy farovonlikka erishishning kaliti, balki shaxsning ijtimoiy mavqei va o'z-o'zini anglashida ham bosh omildir. Har bir inson o'z kasbi orqali jamiyat ravnaqiga hissa qo'shadi va o'zining shaxsiy rivojlanishiga yo'l ochadi. Kasb-hunar egallash insonga mustaqillik baxsh etadi va uning ijtimoiy munosabatlarini mustahkamlaydi. Bundan tashqari kasb-hunar insonning o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi va unga o'z qo'li bilan hayotini yaxshilash imkonini beradi.
Umid qilamizki, kelgusida Amudaryo tumanidagi 2-sonli kasb hunar maktabida ham ana shunday kasb-u korli insonlar yetishib chiqib, ular mehnat faoliyati orqali nafaqat o'zining va oilasining, balki butun xalqimizning farovonligini ta'minlashga ham munosib hissa qo'shadilar. O'tkazilgan ochiq eshiklar kuni va kasblar festivali tadbirlari esa yuzlab o'quvchilarning kelgusi ta'lim maskani sifatida mazkur kasb hunar maktabini tanlashlarida vosita bo'ladi. Mana shu festival o'tkazilishimizdan maqsad mana shu kasb hunarimizda o'tilayotgan 8 ta mana bu yil kvota bo'yicha 8 ta yo'nalish berilgan. Mana shu 8 ta yo'nalish bo'yicha o'quvchilarimiz tahsil olmoqda. Bu yil ham mana shu qabul jarayonida 8 ta yo'nalish qabul jarayoni boshlandi hamda qabul qilinmoqda. Bu yo'nalishlarimizdan kuchilik, qizlarimiz bo'yicha oshpaz qandalat, hamda kompyuter, avtomobillarga xizmat ko'rsatish, elektr uy jihozlarini ta'mirlash, hamda suv, gaz ta'minoti bo'yicha xizmat ko'rsatish yo'nalishlari va boshqa bir nechta yo'nalishlar bo'yicha o'quvchilarimiz tahsil olmoqda. Hamda mana shu yo'nalishlar bo'yicha qabul kvotasi boshlandi. Mana shu 2 yil mobaynida maktab programmalari ham o'qitiladi, hamda yo'nalishlar bo'yicha maxsus fanlar o'qitiladi dedik. 2 yil o'qish bo'lsa, mana shu 2 yil o'qigandan keyin birinchi yutuq o'quvchilarimizning o'zining yo'nalishi bo'yicha diplom oladilar. Mana shu diplomlari bo'yicha men aytaman, mana shu diplomimiz 104 mamlakatga o'tadi. Diplomlarimiz bilan o'quvchilarimiz xohlasa ishga kirishlari mumkin. Yo'nalishlar bo'yicha xohlasa oliy ta'limga yana davom ettiraman desa o'qishlarini davom ettirishi mumkin. Yana bir narsani aytib o'taman, o'zimizni muhandislik texnikumi da ham davom ettirishi mumkin. U yerda ham yana 2 yil olib oliy o'quv yurtini 2-chi kursdan talabalikka beseda asosida, ya'ni suhbat asosida qabul qilinadi. Men Amudaryo tumani 2-sonli kasb hunar maktabi 1-bosqich kurs talabasiman. Men shu yerda tahsil olib, mana bunda to'rt topshiriqlarni pishirishni o'rgandim. Oziq-ovqat mahsulotlarini, ovqatlarni pishirishni o'rgandim. Mening amaliyotchi ustozim Nurullayeva Dilnoza va mening dars mashg'ulotini o'tadigan kuratorim Qurbaniyazova Inobat bo'ladi. Men bu maktabga kelganimdan juda xursandman va ko'p narsalarni o'rganmoqdaman. Mening kelajakdagi orzuim katta to'rt sexini ochib va kelajagimiz yoshlarini ish bilan ta'minlash. Men bu yerni bitirgandan keyin katta to'rt sex ochmoqchiman va boshqa yoshlarga ham bu yerga kelib tahsil olishni tavsiya etaman. O'zbekistonda nogironligi bo'lgan shaxslarning bandligini ta'minlash va ularning jamiyatdagi ishtirokini kengaytirish maqsadida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada mustahkam huquqiy baza yaratilgan. 2020 yil 15 oktyabrda qabul qilingan va 2021 yil 16 yanvarda kuchga kirgan O'zbekiston Respublikasining nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari to'g'risidagi qonuni shular jumlasidandir. Bundan tashqari 2021 yil 21 dekabrda prezidentning nogironligi bo'lgan shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning bandligiga ko'maklashish hamda ijtimoiy faolligini yanada oshirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ham qabul qilingan bo'lib, ushbu qaror bilan nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilgan ish beruvchilarga moliyaviy yordam va soliq imtiyozlari berish ko'zda tutilgan. Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limi tomonidan ham nogironligi bo'lgan shaxslarning bandligini ta'minlash masalasiga katta e'tibor qaratib kelinadi. 14 may kuni bo'lim binosida o'tkazilgan mehnat yarmarkasi ham aynan shu toifa shaxslarini ishga joylashtirishda muhim vosita bo'ldi. Tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limi hamda Inson ijtimoiy xizmatlar markazi bilan hamkorlikda tashkil qilingan mehnat yarmarkasida 39 ta korxona va tashkilotlar o'zlarida mavjud bo'lgan 339 ta bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishdi. Aytish joizki, nogironligi bo'lgan shaxslarning jamiyatga moslashuvi va ijtimoiy faolligini ta'minlashda ularning ish bilan band bo'lishi juda muhim ahamiyatga ega.
Bandlik har bir insonning o'zini namoyon qilishi va jamiyat uchun kerakli ekanligini his qilishi uchun nihoyatda zarurdir. Shu sababli ham mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarning bandligini ta'minlash va ularning ijtimoiy faolligini oshirishga qaratilgan bir qator davlat dasturlari amalga oshirilmoqda. Bu dasturlar imkoniyati cheklangan yurtdoshlarimizga ish topishda, kasb-hunarga o'qishda va tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishda imtiyoz va amaliy yordamlar berishni ko'zda tutadi. Ish beruvchilarga ham nogironligi bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilganligi uchun subsidiyalar va soliq imtiyozlari berilishi esa ularning ishga kirishini yanada osonlashtiradi. Amudaryo tumanida o'tkazilgan mehnat yarmarkasi orqali 16 nafar ishsiz fuqarolar doimiy ishga joylashtirildi. Shundan 2 nafari nogironligi bo'lgan shaxslardir. Shuningdek 4 nafar nogironligi bo'lgan shaxslar qayta tayyorlov kurslariga o'qishga jalb qilindi. Bu kabi mehnat yarmarkalari nogironligi bo'lgan shaxslarning jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash, ularning iqtisodiy mustaqilligini oshirish yo'lidagi muhim qadam bo'ldi. Amudaryo tumani kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'lma tashabbusi bilan o'tkazilayotgan mehnat yarmarkalari nafaqat ish izlovchilar, balki muassasa, korxonalar va tashkilotlar uchun ham foydali bo'lmoqda. Chunki yarmarkalar vositasida ish beruvchilar o'z jamoalariga yangi va qobiliyatli xodimlarni tanlab olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Eng muhimi, bu kabi tadbirlar ish beruvchilar va ish izlayotganlarni uchrashtiruvchi muhim platforma vazifasini o'tamoqda.